Mazkur loyiha doirasida tashkil etilgan ilk onlayn seminarga Oliy Majlis Senati a'zosi Zarafshon Golden Group mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari Ulug'bek Fayziyev spikerlik qildi. Zoom platformasi asosida tashkil etilgan seminarda tadbirkorlikka qiziquvchi 200 dan ortiq yoshlar qamrab olindi. Hozir shunaqa bitta loyiha ustida ishlayapmiz Ulug'bek Mirzayev bilan. O'sha Navoiyda o'sha IT sohasini yanada rivojlantirish uchun yosh kadrlarni tayyorlash, Toshkentdagi o'sha TDP o'quv markazi IT kompaniyasi bilan birgalikda hamkorlikda o'sha faoliyatimizni yuritmoqchimiz. Savolim shundanki, shunday iboratki, hozirgi kunda mana o'zingiz ko'rib turibsiz, hamma freelancer sistemasiga o'tdi, chunki o'zim ham o'z IT sohasidaman, o'zim ham freelancerlik faoliyatimni yuritaman. O'sha web dizayn yoki saytlarni yuritish bo'yicha shu Navoiyda keyingi 5-10 yillik ichida siz misol uchun bu IT sohasini qanchalik tez kirib keladi deb o'ylaysiz? IT sohasi bo'yicha shu Toshkentdan mutaxassislarni olib kelganmiz, mana Odirbek Mirzayev to'g'risida aytdingiz, juda kuchli IT mutaxassisi. Endi mana pandemiya boshlanib qoldi, bizda hozir yana yoshlar bilan uchrashuvlar rejamizda bor edi. Mana agar pandemiya davridan o'tgandan keyin bu albatta amalga oshiramiz. Shu yoshlarimiz, Navoiydagi yoshlarimiz, IT bolalar bilan albatta uchrashuvlar tashkil qilib, maslahatlarni albatta beriladi. Mana o'zimizni kompaniyada ham hozirgi kunda IT xonalarni tashkil qilganmiz. Yoshlarimizni mana shu IT bolalarni bilan birgalikda yangi loyihalarni hozir amalga oshiryapmiz. Agar yaxshi bo'lardi, o'zingiz bir mana bizani ishxonamizga bir bizani xodimlar bilan bir uchrashib, men siz bilan uchrashga tayyorman, birgalashib yana o'zingizni takliflaringiz bo'lsa birgalashib qilsak, mana shu Navoiyda hech bo'lmasa bir yangi IT bo'yicha bir yordamimiz, sizni ham yordamimiz tekkan bo'lardi. Albatta men buni juda ham qo'llab-quvvatlayman. Takliflaringizni albatta o'sha yaxshi g'oya, yaxshi taklif bo'ladigan bo'lsa, kerak bo'lsa shu men hamma tomonlama sizni qo'llab-quvvatlashga tayyorman. Shuningdek, O'zbekiston yoshlar ittifoqi Navoiy viloyat kengashi tomonidan Startup UZ loyihasi doirasida muvaffaqiyatga erishgan tadbirkorlar ishtirokidagi onlayn seminarlar tashkil etilmoqda. Loyiha doirasidagi tadbirkorlikka ilk qadam mavzusidagi mahorat darsi karantin davrida o'z biznesini boshlash arafasida turgan yoshlar uchun ayni muddao bo'ldi. Facebook ijtimoiy tarmog'i orqali namoyish etilgan seminarda yosh bo'lsa-da muayyan yutuqlarga erishgan tadbirkor, Dilmond ishlab chiqarish xususiy savdo firmasi rahbari Qambarali Navruzov o'z muvaffaqiyati sirlarini o'rtoqlashdi. Yosh tadbirkorligi kerak. Startup loyihalari ayni yosh tadbirkorligi bugungi kunda kerak. Chunki zamonaviy hozir ijtimoiy tarmoq orqali juda ham ko'plab yangiliklar. Biz mana shu tadbirkorlik faoliyatida kunda har kunlik ko'rib foydalanib ulgura olmayapmiz hozirgi kunda. To'g'risi yurtboshimiz tomonidan, rahbarlar tomonidan ko'plab yoshlik imtiyozlar beriladi. Bu imtiyozlardan oqilona to'g'ri foydalanish uchun biz faoliyat yuritib turgan tadbirkorlar, faoliyatini boshlamay turgan tadbirkorlarga ko'mak berishimiz bu bizni ham qarzimiz ham farz deydi-ku, shu xuddi shu kabi biz yosh tadbirkorlarga faoliyatini boshlashi bo'lgan istagida bo'lgan tadbirkorlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga sizlar Yoshlar ittifoq tomonidan ko'mak ko'rsatilayotganligi uchun alohida minnatdorchilik bildiraman. Masofaviy mahorat darsida navoiylik minglab yoshlar ishtirok etdi va moderator ularni qiziqtirgan savollarga atroflicha javob qaytardi. Albatta, bunday tadbirlar yoshlarning tadbirkorlikka bo'lgan qiziqishi va intilishini kuchaytirib, ularga motivatsiya bag'ishlaydi.